Har doim bir xil narsa. Воск ni olasiz, isitasiz, surasiz va yulasiz. Voy, bu og'riq, juda og'riqli. Yokida sugaring shunda olasiz va junchalaringizni yulib tashlaysiz. Yokida бритва. Oh my God. Bitta olishingizdayoq ertasiga tikka bo'lib chiqadi. Oyog'ingizni qo'lingiz bilan yurg'izsangiz, qo'llaringiz bu tikkalarga qiriladi. Xullas, kimga tanish shu uchalasidan bitta bo'lsa ham vaziyat. Bu videoga like qo'yinglar, qizlar. Dardimiz bir. Hozir o'zimni katta afsusim aytaman. Bilasizlarmi, 5 yil bo'lgan bo'lsa erga tegganimni birinchi depilyatsiya qilardim. Keyin depilyatsiyada tiklarni o'stirib olish kerak bo'lgani sababli uni yig'ishtirib бритва ga o'tganman. Chunki erjonni oldida jungli bo'lib yurish ozgina uyat, to'g'risini aytsam. Chunki sugaringga ham, depilyatsiyaga ham sochlaringizni 0,5 santimetrgacha o'stirishingiz kerak. Tiklaringiz ilinishi uchun. Va u payt lazerni epilyацияni bilardim, lekin u zarar deb o'ylardim. Lekin hozir olimlarning научный исследования ni o'qib amin bo'ldimki, что umuman zarari yo'q. Chunki faqatgina tiklaringiz ildiziga ta'sir qiladi. Umuman матка, садка, boshqa joylaringizga zarari yo'q. Xullas, jonni rohat ekan. Уже atiga 5 marta qildim. Уже tuklarim birinchidan juda ham kamaydi chiqishi, ikkinchidan sekinlashdi chiqishi va man бритва oyog'imni qilaman. U juda ham qalin tuklar, lekin o'shalar ham ba'zilari umuman chiqmay qoldi. Ba'zilari esa juda sekin chiqyapti. Ya'ni bu juda katta qulaylik. Bu yerda ko'p gapira olmayman. To'liq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, kommentariyaga "Xonzoda" so'zini yozing va man sizga epilyator haqida butun ma'lumotni tashlab beraman. Narxlari bilan. Mani asabim, vaqtim va pulim ancha tejaldi. Buni olganimdan Bu videoni mandaqa charchagan yaqiningizga jo'natib. Shu актуальный dan ko'rsangiz bo'ladi.